kutubxona markazidan keldik hozir tumanimizda kitobxonlik haftaligi bo'lib o'tyapti kitobxonalik haftaligida biz kelingo'tiring oxirgi o'qigan kitobingiz bugungi kunda o'qigan kitobim obiddin mahmudov degan avtor bilan farzandnoma degan kitob oila tarbiyasi farzand tarbiyasi to'g'risida farzandlarni o'shaqobilo'rish uchun undan tashqari tumanimiz yozuvchisi ashura avtorligida shamol eso oqshomda degan kitob o'qib tugatdimozo'qi yana qanday kitoblar o'qimoqchisiz talab takliflaringiz kutubxonaga kutubxonaga taklifim endi men ko'proq tarbiy ahamiyatiga ega keyin liderlik yo'nalishidagi kitoblar menejment liderligi har xil yo'nalishdagi lider menejmentlar to'g'risida kitoblar bor agar imkoniyati bo'lsa shu kitoblarni shakllantirish kerak u chunki har bir rayonda yo'q faqat o'sha boshqaruv akademiyalarida yuqori u organlarda bu kitob bo'ladi qimmat kitoblar hisoblanadi lekin o'sha kitoblar bo'lsa kitob yangi badiiy adabiyotlar olgani borganimizda <ja> talablar daftarimizga kiritib qo'yamiz undan tashqari badiiy adabiyotlardan osha tohir maliy asarlari nurdi bu kitoblardan hammasidan bor kutubxonamizda madaniyat markazida faoliyat yuritamiz. borib a'zo bo'ling taklif qilamiz sizni kutubxonamizga <Elena>